Assalomu alaykum, mana Hilol Med Tur turistik agentstvosidan bizaga Hilol opam, baraka topkur, Kleopatra degan гостиница ni gaplashib berdilar. Bu Sharm el Sheyxda joylashgan. Вообще zo'r ekan, to'g'risi, super. Gap yo'q. Umuman hamma sharoitlari zo'r ekan, to'g'risini aytganda yoqdi. Уже bugun kelishimizni uchinchi kuni, adashmasam. To'g'risini aytganda, vaqtlar video qilib tashlab berishga vaqtim bo'lmadi. Bilasizlar, endi dam olish bu baribir отлично bo'lyapti. И mana bu transfer xizmati aeroportdan olib borib, olib kelishar ekan и undan tashqari shahar aylantirish ham ichida ekan. Aynan bu turi rosa yoqdi. Bu mana уже qabulxonasi. Bu yerda вообще zo'r, ichidagi hamma narsa бесплатный, мороженое deysizlarmi, xullas, hammasi zo'r. Besh mahal ovqat deyishuvdi, bu yerda besh mahal emas ekan, круглый суточный, soat даже 24 soat ishlaydigan restorani ham bor ekan ichida. Xullas, yarim kechasida ham qorningiz och qolsa, och qolib ketmaysizlar degani bu. И mana пешком yurmaysizlar, sizlarni bunaqa moshinalar olib yurar ekan bu yerda. Mana xohlagan joylardan joy qilib beraverishar ekan, gaplashsanglar bo'ldi. Hilol opa, kattakon rahmat, zo'r joy qilib beribsiz, Alloh rozi bo'lsin. Oilaviy dam olishga ham rosa zo'r joy ekan, bemalol kelib dam olsanglar bo'ladi. Mana kafelari juda ko'p, вот kafe, вот kafe, pastda yana ikkita kafe bor. Past basseynni oldida даже uchta kafe desam ham bo'laveradi. Tepani o'zida yana ikkita, uchta kafelar bor. Kim nima xohlasa, yeyveradi. Qiziq bo'lyapti. Даже bu yerda sun'iy dengizi ham bor ekan, suv to'lqinlantirib berar ekan. Maza qilib dam olyapmiz. Rahmat.